qarang uh, uh, mana um, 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 uh, bunaqada bizda konteynerga konteyner uh, deganda uh, ko'pchilikda -de xabari bor tushunadigan narsa docker deganni tushunamiz to'g'rimi o'zbekistonda uh, ko'p mashhur docker degan to'g'rimi uh, docker bu konteyner ran timeni bir uh, bir turi uh, dokerni o'rniga alternativlari juda yam ko'p potmen bo'lishi mumkin yoki srao bo'lishi mumkin xullas uh, konteyner deganni qanaqa tushuntirsam bo'ladi mana tasavvur qilaylik uh, katta bir mainfram kompyuterlar to'g'rimi serverlar joylashgan bizda nima deydi birinchi konteynerni yaxshi tushunish uchun virtual mashina nimaligini tushuntirish kerakda virtual mashina mana deylik biz bitta kompyuterimiz bor o'sha kompyuterga bizda ikkita usul bor yoki shu kompyuterni o'ziga bittagina operatsion tizim yozamizda uni boricha ishlatamiz işte, yoki ikkinchi yo'l bor biz kompyuterni e, virtual qatlamga e, aylantiramizda uni ichiga o'ntalab 10 yuztalab virtual kompyuterlarni e, yaratishimiz e, mumkin to'g'rimi mu? e, lekin u kompyuterni ichidagi virtual kompyuter ham xuddi oddiy kompyuterdak uni hech qanaqa unchalik alohida bitta katta yirik kompyuterdan ko'p ham farqi yo'q ha afzalliklari nimada afzalliklari uni tez buzib tez nima qilish mumkin qayta hosil qilish mumkin masalan ıı, o'n daqiqani ichida -e bitta serverni yaratish mumkindir endi konteyner deganda konteyner virtual kompyuterga o'xshashroq tushuncha faqat farqi nima desam bo'ladi biz konteynerga e, butun boshli kompyuter kompyuter e, vazifasini yuklamaymizda faqat e, unga ran time beramiz ya'ni sizni pythonda yozilgan kodingiz ishlashi uchun nima kerak sizga python virtual environment kerak va ayrim bir kernel modullari kerak biz ana shu modullarni olib e, bitta ran time yaratib beramiz ana shu yaratilgan ran time konteyner deyiladi bunaqa qolganda konteyner o'zini alohida operatsion kichik operatsion tizimchasi bor asosiy operatsion tizimdan izolyatsiya qilingan holatda ho'p savol bo'lishi mumkin buni nima afzalligi bor nima foyda keltiradi birinchi afzalligi u izolyatsiya bo'lganligi uchun asosiy operatsion tizim update bo'lganida masalan paching qilganimizda konteynerga tegmaydi konteyner o'zini ran tiymi bor pytonni yangi versiyasi update bo'lib ketdi menin kodim ishlamay qoldi degan tushuncha bo'lmaydi endi ya'ni fikr bo'lmaydi endi chunki asosiy qatlamdagi pyton update bo'lganligi bilan konteyner ichidagi run time, gitti, diyen, yani bilen, run time uh, developer xohlaganday turibdi de. bo'ldi u uh, mana shunaqada uh, ikkinchi usuli ikkinchi katta foydasi konteynerlarni uh, konteyner hech qachon bu permanent emas ya'ni doimiy e, yechim emas nima desam bo'ladi doimiy narsa sifatida qaralmaydida konteyner e, bir narsa ishlamay qolsa e, uni buzasiz e, bo'ldi destroy qilasiz docker faylni deylik masalan doker fayl doker bu bitta turi ron timni aytganimdek doker faylni o'zgartirasiz e men apachini portini noto'g'ri qo'yibman mana endi to'g'irlashim kerak keyin qaytadan docker run qilganingizda docker yangi konteyner yaratadi buni asosiy yaxshi bir tomonlaridan biri ikkita zo'r tomonini ko'raman birinchisi tez bo'ladi docker bir necha sekundi ichida konteyner yaratadi bu serverni yaratishga nisbatan anchagina tez ikkinchi foydasi dokerni yaratayotganda biz docker fayldan foydalanganimiz uchun ertaga bizga xuddi shunaqa development konteyner kerak bo'lganda xuddi shu fayldan foydalanib developmentda ham shunaqa uh, konteyner yarata olishimiz mumkin bu nima afzal degani bu production bilan boyagi aytgan muammomiz developmentni ikki xil bo'lib qolishini uh, oldini oladi ya'ni bir xil ish muhiti beradi dasturchiga